Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Do'stlar, UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Bugungi turnir Tyron Woodley nima bo'ldi? Shuningdek, Ryan Garcia boksdagi deyarli yosh va ariq Mike Tysonning varianti UFC jangchilari bilan nima qilmoqda? Mana shunaqa qaynoq xabarlar haqida gaplashamiz, yaxshi o'tiring. Qani unda tezroq ketdik. Birinchi xabarga o'tishdan oldin omad silkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promo kod Ayubxon 1. Demak, qaynoq xabarimiz do'stlar. Ryan Garciani hammalar tanisa kerak, bu boksyor hozircha eng super jangchi desak ham bo'laveradi. Ya'ni Mike Tysonning ozg'in ariq varianti. Juda ham tez nokauti. Aynan mana shu super zvezda, yosh super zvezda hozir Ngannou bilan trenirovka qilmoqda, videolari chiqqan, juda qiziqarli. Marhamat ko'ramiz. Back with Francis to do the body shot challenge. Let's get it. Mana ko'rdinglar, albatta Ngannouni oldida bunaqa gigantni oldida manqasi oqib yuradigan bolaga o'xshab turibdi, lekin u o'zini tengini yoradi. A Ngannou Ryan Garcia bilan nima qilyapti? Bu savolga men javob bera olmayman. Xullas, videosi ajoyib chiqqan, shunaqa zarbilla UFC jangchisi bilan yuribdi Ryan Garcia. O'tgan videomizda aziz tomoshabinlar, biz sizlar bilan Anderson Silva va Conor McGregorga vuzif tashadi va Conor bilan jang o'tkazmoqchi ekan 80 kiloga deb men sizlarga xabar bergandim va eng qizig'i Twitterda Conor McGregor bu jangga rozi bo'ldi. Ya saglasim deb yozdi. Va bu jang qachon bo'ladi bilmaymiz. Shunchaki oddiy shov-shu hype uchun bo'lishi ham mumkin. Lekin Conor McGregor rozi bo'ldi. Bu uje qanaqadir bir reaksiya va qanaqadir xabar. 26-iyulda Robert Whittaker va Darren Till jangi bo'lishi kutilmoqda. Ya'ni ushbu jang hozir uyushtirilmoqda va o'ylaymizki, bu jang bo'ladi. Va umuman Robert Whittakerga Darren Till to'g'ri keladimi, qanchalik to'g'ri kelmaydi bilmadim, lekin Darren Till bilasizlar, yaqin oralarda shu g'alaba qozonib Robert Whittakergacha keldi. Robert Whittaker bu sobiq chempion. Lekin afsus, Robert Whittaker yaqinda yutkazib, kamarini qo'ldan boy berdi va hozir reytingi ancha tushib ketgan Robert Whittaker. Keyingi xabarimiz Jon Jones va Dana White'ning o'rtasidagi gonorar to'g'risidagi janjal, konflikt. Shuncha mana haftadan beri bu narsa juda ham muhokama qilinyapti va hozir Jon Jones eng qiziq Dana White'ga javob bergan. O'tgan videoda aytgandim, shu Dana White, Jon Jones sen bunaqa pul olishga hali bir nima qilmading va hozir unaqa payt emas. Bunaqa katta pul olish 30 million 8 million dollar deb Dana White zamichaniya qilganda Jon Jonesga va hozir Jon Jones javob bergan. Pritchom qo'pol javob bergan Dana White'ga. Yozganki, Dana White, sen kamerani oldida juda ham aldashdi, yaxshi ko'rasan shekilli. Men senga konkretni qanaqadir 8 million 10 million dollar haqida gapirganim yo'q. A shunchaki gonorarim ozgina ko'payishi kerak, chunki men bu uchun juda ham ko'p narsa qildim. Men shuni nazarda tutgandim, lekin konkretni qanaqadir summa haqida gap ketgani yo'q edi. Agar meni gonorarimni kontraktga o'zgartirish kiritmagan taqdirda ham hech bo'lmasa fanatlar bilan chestni, adolatli bo'lgin deb Jon Jones qo'pol Dana White'ga murojaat qilgan. Jon Jones umuman gonorarni balandlatish umuman vaqt emas hozir. UFC o'zi translyatsiyalar orqali bir narsa qilib pul ishlayapti va hozir kimdir gonorarini ko'paytirishni xohlasa, bu Dana White'ga emas, umuman UFC o'ziga yoqmaydi. Endi do'stlar, bugungi ajoyib turnirimiz haqida gaplashamiz. 31-may kuni bugun ertalab bo'lib o'tdi Tyron Woodley Burnsni jangi, eng kutilgan jang bu, chunki Tyron Woodley anchadan beri jang o'tkazmagan, so'nggi jangida poyisini o'tkazib qo'ygan Kamaru Usmanga. Juda ham ko'p oylardan beri peririf qilgan Tyron Woodley qaytdi va ming afsus o'tkazib qo'ydi. 5-raund, ya'ni umuman jang bo'ldi, polnisyu 5 raund, lekin ochko bo'yicha Tyron Woodley o'tkazib qo'ydi. Jangda to'g'risi bir necha nokdaunlar bo'ldi. Tyron Woodley nokdaunga uchib ketdi 1-2 marta va umuman Burns Tyron Woodley'dan ancha kuchli bo'ldi. Bunday qilib aytganda va jang qiziqarli bo'ldi. Parterda o'tdi, stokada bo'ldi. Xullas, har xil. Lekin men bir narsani aytaman, Tyron Woodley'ning vaqti o'tgan. U ming afsus, men o'ylayman, boshqa chempion bo'la olmaydi. Qanaqadir bir natijaga erishishi mumkin, lekin poyisini qaytara olmaydi, chunki slishkim ko'p kuchli jangchilar paydo bo'lgan.
uni vaznida. Boshqa janglar mana qisqa-qisqa momentlarini ko'rishingiz mumkin. O'zim ham qo'yib beraman. Left straight hand. A smaller octagon. That could loom large. Right now you see the difference between the two. But Goy's trying to DC, you were saying he got sick of his life. Jeez! Burns hard and bad. He's down. Burns. Another heavy body kick. Wow. It's a better fight. Yeah, Gilbert. This is what it's supposed to be. Ko'rdinglar, albatta fikrlaringizni kommentariyada yozinglar aziz tomoshabinlar, o'qib chiqish qiziqarli bo'ladi. Sizga qaysi jang yoqdi? Turnir umuman o'xshadimi, o'xshamadimi? Bu turnir lichna menga turnirni o'zi zerikarli, shu Tayron Woodley jangi uchun lichna ko'rdim xolos. Shunaqa xabarlar edi bizda. O'ylamak yoqdi, yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Ayibxon bo'ldi sizlar bilan. Keyingi qaynoq xabarlarda ko'rishguncha deb qolaman hammalarga. Ciao.